Ba'zilar ringda jang qiladi, ba'zilar esa futbol maydonida. Lekin bizda shunday haydovchilar borki, ular xuddi yo'llarni jang maydonida tasavvur qilib olishadi, bir-bir bilan bahs qilishadi, murosaga kelisha olmaydi. Jabrlanuvchi kim? Manzilga yeta olmagan fuqaro. Eng achinarlisi ana shunday, demak, yo'ldagi jang jamoat transport, avtobus haydovchilari o'rtasida bo'lsa, u yerdagi, demak, yo'lovchilarning kayfiyatini, o'zlarini qanday his qilishlarini tasavvur qilavering. Va stress qancha bo'ladi u yerda, asab buzarlik qancha bo'ladi. Haydovchi bilan tortishsang, u senga baqiradi, sen unga baqirasan, shu bilan kun tamom degani. Eng achinarlisi, nahotki jamoat transportini haydaganlar orasida mast holda rulga o'tirganlar ham bo'lganmi? Bu savolga navbatdagi lavha orqali javob olamiz. Jamoat transporti bilan bog'liq yo'l transport hodisasining orqasidan tan jarohati bilan tushgan fuqarolarimiz juda ham ko'p. Bu kabi holatlar esa ayrim avtobus haydovchilarining ham aybi bilan bo'layotgani aytildi. Aeroportdan bo'lsan tushib kelyapti. Mercedes avtobusdan otayli avtobus kelyapti. To'g'ri kelyapti. Karmanga ikkalasi ham одновременно burilyapti. Bilyapsanmi? Chap qatorda, chap tomonda otayli kelyapti. O'ng qatorda Mercedes kelyapti. Ikkalasi shu tezroq qaysinsa birinchi o'ringa kirsa-da, noninsofli. Ha bu o'ylamaydiki, buning ichida nechta fuqaro bor? Xudo ko'rsatmasa, agar bir-biriga sal tegib ketadigan bo'lsa, yana internetga agar chiqib ketadigan bo'lsa, nima bo'ladi? Nimani talashasizlar? Men tushunmayman. Mas'ullardan biri hattoki mast holda ham avtobus haydayotganlar borligiga misollar keltirdi. Kimga ham perekrostga 401 ga qarab ketayotganda Mercedes orqasidan Lacetti yetadi. Sizlarga oddiy logika savol. Qaysi haydovchi transport vositasini ursa, borib avtobus shopiri nima uchun men borib zavtir qilib kelaydi, zavtir qilishga ketyapti. Sabab nima bilasizlarmi? Bilmaysizlarmi? Men bilaman sababini. Kecha bir kanalni ichgan bo'lishi mumkin-da. Hozir gayi keladi, hozir xidi kelib turadi. Borib bir pasta zavtir qilib ketdi. Urdida orqasidan, ani peshanasi yorilyapti ani qizni. Lacetti yovib ketgan yarmi. To'g'ri, avtobusda ayb yo'q. Lekin normal ostanovkada to'xtamagan u ham. Xo'sh, yo'lovchilarning poytaxt ko'chalarida harakat qilayotgan jamoat transport boshqaruvidagi shaxslarning ustidan qilgan murojaatlariga berilayotgan javoblar qoniqarlimi? Ijtimoiy tarmoqqa chiqishdan oldin qanday korxona rahbariga kerak bo'lsa o'sha qani passajirli yo'lovchi o'zi korxona rahbariga murojaat qiladi, lekin korxona rahbariyati tomonidan hech qanday chora ko'rilmagan. Chora ko'rilmagandan keyin haydovchini o'zidan ketadi. Kimga borsang bor, kimga zodingni aytsang aytur. Man hech kim demaydi deb o'tiradi. Murojaat tushyapti, siz yuzaki yopasiz. Bu qabatda mana shunday tarqani. Nima deydi korxona rahbariyati? Agarda chora ko'rganingizda bu kunga yetmaydi. Endilikda mavjud kamchiliklarni bartaraf etish uchun maxsus dastur ishlab chiqilgani aytilyapti. Urolbek Hamidullayev, Hojakbar Ubaydullayev, Markaziy studiya. Amerika va Xitoy qo'shma korxonasi tomonidan ishlab chiqarilgan avtomashina haqida gapirmoqchimiz. Ular avtobus emas. O'zbekistonga ilgari Xitoy avtobus jo'natgan bo'lsa, bu gal yangi Chevrolet Tracker avtomashinalarini yubordi. Fotosuratlardan jarayonlarni ko'rishingiz mumkin. Ularning soni 209 ta deyiladi xabarda va ilk bor ushbu rusumdagi markadagi avtomashina Xitoydan boshqa mamlakatlarga sotilayotgan ekan. 2019 yilning iyun oyida taqdim etilgan va Xitoyning ichki bozorlarida sotilgan ushbu konsern endi O'zbekistonda ham yanvar oyidan boshlab yig'ilishi ma'lum qilingan. Ajoyib xushxabar. GM'ga aloqasi yo'q buni. Yo'q, aloqasi bor, qo'shma korxona ekan. Endi Amerika dedi, Amerika Qo'shma Shtatlarining General Motors kompaniyasi bilan ishlab chiqarilgan. Endi narx qanaqa bo'ladi, bu savolga hali to'liq javob olingani yo'q, lekin hammasi Uzavto Motors, Uzavto sanoatining qo'lidan o'tar ekan. Endi narx haqida menimcha hozir bir narsa deyish qiyin. Albatta, bolalarga tarbiya berish, ularning kayfiyatini ko'tarish va kelajakka bo'lgan umidini shakllantirish. Mana shu vazifalar qatoriga yaqindagina Senat raisi Tanzila Norboyeva yana bir yo'nalishni qo'shib qo'ydi. Jinsiy tarbiya maktablarda o'rgatilishi kerak degandan so'ng ushbu mavzuni turli talqinga olganlar ko'p bo'ldi va yaqindagina Tanzila Norboyevaning o'zi mening gaplarimni noto'g'ri tushundingiz degan murojaat bilan chiqdi. Lekin hozir u murojaat haqida emas, yana bir muhim mavzu haqida gapirmoqchimiz. Albatta, demakki Norboyeva O'zbekiston taraqqiyotida parlamentdagi ayollarning roli mavzusidagi birinchi forumda gapirdi, ayollar muammolarini qatorasiga sanab o'tdi. Bundan tashqari, demak, ayollarga nikoh shart nomasi mavzusida ham yetarlicha tushuncha berish kerakligi bo'yicha gap borgan forumda. Norboyeva saylanganimdan beri halovatim yo'q deyapti. Nimaga? Biz haliga qilamiz deganimizda
ayt o'yla o'ylovdiki hech kim olmasa kerak shu himoya orderini. Men o'ylovdim o'zim. Biz o'zbek ayollarimiz borib, menga himoya order bering deb aytmasa kerak hech qachon. Bu uyat deb o'ylasa kerak desak, mana 8000 dan ortiq himoya orderini olishdi bu yilda o'zida. Demak, ehtiyoj bor, demak qissa bo'ladi. Demak, nikoh shartnomasini ham agar biz targ'ib qiladigan bo'lsak, bemalol ayollar va yigitlarimiz, qizlarimiz nikoh shartnomasini to'ydan oldin qilishga erishishadi. Lekin biz shu narsani kirishganimiz ham yo'q, qilganimiz ham yo'q. Men bitta narsaga har doim aytaman, qarshiman. Ayol bo'lganligi uchun uni lavozimga ko'tarish kerak emas. U faqatgina haqiqiy professional bo'lsa, kuchli bo'lsa, ayollar bilan erkak kadrlar ko'rib chiqilayotganda u faqat professionallik nuqtai nazaridan yuqori darajada bo'lsagina lavozimga qo'yilishi kerak. Ayol bo'lganligi uchun bizga kerak emas. Ayollarimizni biz sharmanda qilishimiz ham kerak emasda. Saylanganimdan beri halovatimni yo'qotib qo'ydimki, ertaga nima deb javob beraman men? Nima deb javob beraman? U nafaqat prezidentni oldida, men xalqimiz oldida nima deb javob beraman? Chunki bizda bilasizlar qarshiliklar ko'p bo'lgan, ayniqsa erkaklar tomonidan. Mana meni ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimni ochib qaranglarda, 70% ni erkaklar o'qirgan. Mana shu zo'ravonlik bo'yicha, shelterlar bo'yicha postlar qo'yganimda hamma erkaklar qarshi bo'lgan. Nima qilyapsiz siz? Nima keragi bor bizga deb. Yomon gaplar bilan ham anaqa yozgan narsa odamlar bo'ldi. Ilmiy daraja olgan ayollarni tahlil qiladigan bo'lsangiz, juda ham kam. Mana masalan, bitta PhD ilmiy darajasiga ega ayollar 25% tashkil qilar ekan. Doctor of Science, ya'ni fan doktori, haqiqiy fan doktori bo'lgan ayollar 20% tashkil qilar ekan. Lekin ayollar maktabda tahlil qilsangiz, qizlar o'g'il bolalarga qaraganda yaxshiroq o'qiydi-ku. To'g'rimi? Ular natijasi kuchliroqki o'g'il bolalarga qaraganda. O'qishga kirishda ham qizlar ko'proq. Lekin bitirib chiqayotganda qarasangiz kamayib qoladi. Ishga kirganda qarasangiz undan ham kamayib ketadi. Nima uchun ayol o'zini salohiyatini to'liq namoyon eta olmayapti? Nima uchun shu oliy ta'lim tizimida o'qiyotgan qizlarimizga masofaviy o'qishlarni doimiy qilib qo'ymaymiz? Farzand tug'gan bo'lsa, talaba qiz yoki bo'lmasa ilmiy ish qilayotgan qizlarimizga nima uchun zarur sharoitlarni yaratib bermayapsizki, ayol fan doktori bo'lsin, ayol qanaqadir yangiliklar yaratsin, ixtirolar qilsin va bu ixtirolari bilan dunyodagi eng kuchli ayollarda safidan o'rin olsin. Haqiqatan ham senatga rais bo'lish oson emas. Ayol kishi boshi bilan bugun turli lavozimdagilarni tanqid ostiga olib, ko'pchilikka imkoniyat berishda tashabbuskor bo'layotganlarning o'zi ham ba'zida tanqidga qolib ketadi. Ayniqsa Norboyeva ommaviy axborot vositalarini ham yaxshi ko'rishini ko'p joylarda ma'lum qilgan. Albatta, faqat Norboyevaga emas, ommaviy axborot vositalariga, matbuotdagilarga, blogerlarga, jurnalistlarga ham oson emas qaysidir ma'noda, chunki ayrim vaziyatlarda nimagaligini aytamiz. Chegara bilmas muxbirlar, dunyo bo'ylab 387 nafar jurnalist qamoqxonada deydi. Mana shu tashkilot vakillari. Eng ko'p qamoqxonaga olinganlar Xitoy, Saudiya Arabistoni, Misr, Vietnam va Suriya qamoqxonalarida o'tirayotgani ma'lum qilingan va turli mamlakatlar turli raqamlar bilan bu yerda taqqoslangan.